Qonun. Birinchi zargarlik zavodi. Oltin bormi? Yo'q. Oltin kerakmi? Hava. Sana kelasiz. Rahmat. Oy, 7 gram kam tutibdi bundan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oltinchi bu siz? Xohlasangiz oltinchi, xohlasangiz yettinchi, xohlasangiz ikkinchi emas siz uchun. Oltin bormi? Oltin? Shu ham men oltin ya, eshik ham oltin, oyoqda ham oltin, ko'sh ham oltin aka. Necha oltin kerak? Ko'rsangiz, menga bo'ynima tros kerak. Qo'lima esa braslet kerak. Ishi barmoqlarimga yuzuk kerak. Inoshi barmoqimga brilliant kerak. Bilyard? Brilliant. Ha, brilliant. Aka, sizga shunday brilliant beraman, boshqalar qo'lidan, bo'ynidan supurgan brilliantlar kumush bo'lib qoladi ular uchun. Bir minut keng. Brilliant deysizmi? Brilliantni yomon aynan. Bunday aynan brilliant uzik. Bu to'g'risi Urganchdan, Xorazmdan, respublikadan yo'q bo'lganligi uchun buni sotasimiz yo'q. Bunday aynan buni ming olsangiz, короче, klon bo'ladi, цепочка bo'ladi. Bunday aynan braslet yomoni kralicha raskan. Qaysidan beradi? Hammasi yoqdi, hammasi zo'r. Pulim yo'q. Pulim yo'q. Siz xavotir olmang, pulingiz yo'q bo'lsam, рассрочка etibmi, uzum nasiyadanmi yoki bo'lmasam bankdan oldingizmi, bir dona pasportingiz bo'lsa bo'ldi, berib beramiz. Oldimga kiritsam chiqmaydi. Чёрный daman man. Ha, oldingizdan ham kredit chiqmaydi. Ha, unda aylanib kelavering aka. Bir xato aylanib ko'rib, ham men nimani bu yoqni. Qonun. Birinchi zargarlik zavodi. Oltin bormi? Yo'q. Oltin kerakmi? Hava. Sana kelasiz. Rahmat. Oy, 7 gram kam tutibdi bundan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oltinchi bu siz? Xohlasangiz oltinchi, xohlasangiz yettinchi, xohlasangiz ikkinchi emas siz uchun. Oltin bormi? Oltin? Shu ham men oltin ya, eshik ham oltin, oyoqda ham oltin, ko'sh ham oltin aka. Necha oltin kerak? Ko'rsangiz, menga bo'ynima tros kerak. Qo'lima esa braslet kerak. Ishi barmoqlarimga yuzuk kerak. Inoshi barmoqimga brilliant kerak. Bilyard? Brilliant. Ha, brilliant. Aka, sizga shunday brilliant beraman, boshqalar qo'lidan, bo'ynidan supurgan brilliantlar kumush bo'lib qoladi ular uchun. Bir minut keng. Brilliant deysizmi? Brilliantni yomon aynan. Bunday aynan brilliant uzik. Bu to'g'risi Urganchdan, Xorazmdan, respublikadan yo'q bo'lganligi uchun buni sotasimiz yo'q. Bunday aynan buni ming olsangiz, короче, klon bo'ladi, цепочка bo'ladi. Bunday aynan braslet yomoni kralicha raskan. Qaysidan beradi? Hammasi yoqdi, hammasi zo'r. Pulim yo'q. Pulim yo'q. Siz xavotir olmang, pulingiz yo'q bo'lsam, рассрочка etibmi, uzum nasiyadanmi yoki bo'lmasam bankdan oldingizmi, bir dona pasportingiz bo'lsa bo'ldi, berib beramiz. Oldimga kiritsam chiqmaydi. Чёрный daman man.